Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan bronkial astma kasalligida asid terapiyani uni qachon qo'llash kerak, qachon qo'llash mumkin emas va bronkial astmani qaysi turlarida qo'llash mumkinligi haqida gaplashamiz. Sizlar bilan allergolog pulmonolog Sanjar Abduvaliyev. Bronkial astma kasalligi bu nafas yo'llarining geterogen surunkali yallig'lanish kasalligi hisoblanadi. Albatta, tushunib turganlaringdek, bronkial astma doim ham allergik bo'lavermaydi. Shuning uchun asid terapiyani qachon qo'llashimiz kerak yoki qachon qo'llamasligimiz kerak, bu haqida tushunchaga ega bo'lishimiz kerak. Hamma o'ylaydi bronkial astma allergik kasallik. Yo'q, bronkial astma doimiy ham allergik kasallik bo'lavermaydi. Shuning uchun asid terapiyani qo'llash uning ma'lum turlarigagina nisbatan qo'llaniladi. Kelinglar ko'rib chiqamiz. Bronkial astmada asid terapiyani o'rni qarshi ko'rsatmalar va nisbiy qarshi ko'rsatmalar haqida gaplashamiz. Birinchisi immunoglobulin related asthma, ya'ni immunoglobulin G ga bog'liq bo'lgan atopik astma. Bu kasallikda biz asid terapiyani qo'llashimiz kasallikni patogenetik tuzalishiga olib keluvchi yagona usul hisoblanadi. Albatta, keyingisi yengil va o'rta og'irlikdagi astmalar. Bular hammasi GINA, ya'ni Global Initiative for Asthma, ya'ni global astma tashabbusi qo'llanmasi asosida berilgan. Birinchi, ikkinchi, uchinchi pog'onadagi astmalarda qo'llash mumkin. Va albatta bular nazoratda bo'lishi kerak. Va allergen va simptomlarni bog'liqligi. Bu nima degani? Sizda bahor oylarida, kuz oylarida mavsumiy allergiyani qo'zg'alishi yoki bo'lmasam changli joyga kirganingizda sizdagi simptomlarning kuchayishi, spazmni ortishi. Bu sizda ya'ni changga nisbatan yoki o'sha hayvon tuki, yungi, kanasiga nisbatan allergiya borligini bildiradi. Buni hammasi albatta prik testlar va maxsus spesifik immunoglobulin G tekshiruvlaridan keyingina qo'llaniladi va polivalent bo'lmagan bronkial astma kasalligi. Bu nima degani? Polivalent holat degani sizda allergenni bir nechta turi, 5-6 ta turi bo'lishi mumkin. Bu albatta bunaqa allergiyasi ko'p bo'lgan insonlarga biz asid terapiyani qo'lla olmaymiz. Chunki biz birdaniga bunchalik ko'p darajada allergenni organizmga yubora olmaymiz. Bu anafilaksiya xavfini oshiradi. Va absolyut qarshi ko'rsatmalar haqida gaplashamiz. Endi ko'rib turganingizdek, nazoratsiz astma, ya'ni astmaning har qanday turida feber 70% dan pastmi hech qachon asid terapiyaga biz ko'rsatma bermaymiz. Faol onkologik kasalliklarda ham umuman mumkin emas. Allergiya immun tizimiga tashqi ta'sir orqali noto'g'ri reaksiya bersa, asid terapiya orqali biz immun tizimimizni rag'batlantirib, avtoimmun agressiyani kuchaytirib yuborishimiz mumkin. Shuning uchun doimiy ravishda asid terapiyadan oldin bemordagi tizimli kasalliklar haqida ma'lumotga ega bo'lishimiz muhim o'rin tutadi. Nisbiy qarshi ko'rsatmalar esa birinchisi beta blokatorlar fonida. Nega beta blokatorlar fonida asid terapiya mumkin emas? Buning sababi oddiy. Siz asid terapiya paytida beta blokator dori-darmonlaridan qo'llayotgan bo'lsangiz, bu jarayon mutlaq emas, nisbiy ravishda qarshi ko'rsatma hisoblanadi. Sababi biz asid terapiya jarayonida allergen kirgizganimizda anafilaktik shok yuz beradigan bo'lsa, biz adrenalin qilishga majbur bo'lamiz. Bunday paytda esa biz adrenalin qilganimizda beta blokatorlarning ta'siri tufayli adrenalin o'zini retseptorlariga borib ta'sir qila olmaydi va bu nisbiy ravishda og'ir holatlarga yoki o'limga ham olib kelishi mumkin. Homiladorlik va kardiovaskulyar kasalliklarda homiladorlik tushunchasi albatta ko'p dorilar qo'llash mumkin emas. Shu o'rinda asid terapiyaga ham juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Agar oldindan asid terapiya bu bemorimizga yaxshi ta'sir qilib, hech qanday anafilaksiyalarsiz, hech qanday allergik jarayonlarsiz ketayotgan bo'lsa, biz bemalol asid terapiyani qo'llashimiz mumkin. Va kardiovaskulyar kasalliklarni ham nisbiy holatga qarab qo'llashimiz mumkin. Va oxirgisi nisbiy tushunchalardan bittasi bu yomon kompensatsiya, ya'ni tartibsizlik, bemorni o'zini tartibiga amal qilmasligi. Bronkial astma kasalligini o'zining
hayot maktabiga ega, o'zini hayot tarziga ega. Bunday insonlar bu hayot maktabiga, bu hayot tarziga amal qilib yashashlari lozim. Shifokorlar tomonidan buyurilgan dori-darmonlar, shifokor ko'rigidan vaqtida o'tib turish kerak. Yoki bo'lmasam o'zini bilgan holatda changli joylarga yoki bo'lmasam tutunli joylarga va o'zi bilgan holatda oziq-ovqatlarga nisbatan allergiyasi bo'lsa, buni o'zi eliminatsiya qilish kerak. Organizmdan eliminatsiya qilish kerak yoki bo'lmasam o'sha allergen bor muhitga umuman kirmaslik kerak. Bu holatda siz eng zo'r asid terapiyani qo'llasangiz ham, lekin siz tartibga, intizomga rioya qilmasangiz, sizda bronkial astma simptomlari yo'qolmaydi va patogenetik davoga erishmaysiz. Agarda sizda va sizning yaqinlaringizda bronkial astma kasalligi mavjud bo'lsa, bunda siz bizga murojaat qiling. Biz sizning kasalligingizni aniq tashxis qo'yamiz, turini aniqlaymiz va patogenetik davolaymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.